Her doyum güde etkenimde dostlar. Hazır ki doğru videonun kurtulukam bu seyir. Like basıyorlar, abone olmazsan korekken bu seyir. Abone koyuyla dostlar. Her doyum etkenimde sizlerden bitti de ona like ile, sizlerden bitti de ona abone ile. Sizlerden bitti de komentariyeler. Zaten çok iyi video çıkartışımızdaki mecbur kıladı ve motivasyonumuzu aşırı dostlar. Rizikim bile oldu. Nekte sonra gene gel, birime gene gel. Lakin bizim namına telefon kısayla kurulursa bir varımın ne yaptı? Kendisine, kendisine hemen insanız var. Abizler geçer. 80 litrelik temin bir tane var. Üç boyuz kriz kastı olsa tuttu. Balon yenge de yıkıyor. Bir de ekstratörlerin var. Hakikat pazarda maaşımda bundan iki ayağını kançaydı? İki ayları aldım. Bir ayları aldım, düşürdü. 110'e bir mi oldu? Okey. Yok ya. Ana dostum, hakikat çişmeyordu, çişmeyordu dedi, eski video dedi. Çiştirmiyor mu herkese? Çiştirdim, çiştirdim ortadan. Çiştirdim, ha? Brizu çiştirdim yürgen, Yusufayız Kraskast'ı olsa, Kanser, Metan, Abiz, hemen isası var egen, Kurt'ta balonu yenge deyken dostum. Mindfulness işledik, salonları yakış kolat deyken, telefon kılıyla çubuğum ge. Satı varsın, Brizu çubuğsa biri var egen, Brizu iki milenge birime gene. Kontur egen gelir. Xo'p, assalomu alaykum jigarlar, yaxshimisizlar, zo'rmisizlar, charchamayapsizlarmi? Mana Dino Moshin bozoriga keldik. Xudolasa Moshin bozor narxlarini abzor qilib beramiz. Her doyum güde etkenimde dostlar. Hazır ki doğru videonun kurtulukam bu seyir. Like basıyorlar, abone olmazsan korekken bu seyir. Abone koyuyla dostlar. Her doyum etkenimde sizlerden bitti de ona like ile, sizlerden bitti de ona abone ile. Sizlerden bitti komentari ile. Zaten çok iyi video çıkartışımızda mecbur kıladı ve motivasyonumuzu aşırı dostlar. Kim bitti dersen eti uçum gerek dostlar. Telegram kanalımı YouTube koyuyorlar, abone koyuyla. Ve yakından dekanlarda maşinalarını abzorunu çıkartıyorlar. Bu da olası 5000 tane adam koyuyla 2000 tane yakın adam var dostlar. Hop. Silkasını komentariyaga opisaniyaga qo'yib qo'yaman do'stlar. Shuni o'tib olinglar, sizlardan iltimosim shu. Ketdi videoni boshladik. Ha, bu Nexia sotilnadimi? Assalomu alaykum. Shu kapitan olib bersak bo'ladimi? Xo'p do'stlar. Xo'p, Nexia bor ekan. Nexiani bo'lsa ham ko'rsatelik, ichkaridan olamiz. Buni tuni xudo xolasi to'g'rilab, cho'tki qilib yuboramiz, ha. Likni bosib, obuna qo'yish obligatoriy esinglardan chiqmas xudo xolasi. Dehqonlar qolgan, bilaman, sotish kerak bo'lganlar. Narxini ham uncha otmaydi. Xudo xohlasa. Buni yili nechchi? 19-yil Nexia 3 do'stlar. Xo'p, metani bor ekan, ABS ham bor ekan. Kraskasi qanday? Toza. 100% tozami? Kraskasi 100% toza ekan deganlar mana ko'rishingiz mumkin. Mana 100% kraskasi toza ekan, 2019-yilda ishlab chiqarilgan oppoq Nexia deyapti do'stlar. Yanosini ko'rsanglar bo'ladi. Balonlari yangiday turibdi. Pravega qancha? Assalomu alaykum. Elektron stiklopodyomnik to'liklari bor, 76 ming yildan ekan. Bun barlari bor-a? Bor. Mikrofonlari bor ekan, barlari ham bor ekan, salonlari ham yaxshi holatda ekan, ruxsat 100 mingga ham bormagan ekan. Pravega. Ha, ko'rsanglar mumkin. Mikrofonlar ishlaydi-a? Metan nechtalik? 85 talik temir metani bor ekan, ruxsat. Mana Nexia 3 so'raganlar uchun. Video registratori ham ishlaydi, ha? Video registratorlari ham ishlaydi degan bo'lsa. Narx qancha aytilyapti? 115 aytilyapti. 102. 115 million aytilgan ekan do'stlar. 100% kraskasi toza. Xo'p, 100 mingga ham bormagan ekan. 102 million so'm naqdga savdo bo'lgan ekan. Naqdga bo'ldimi variantmi? Naqdga. Xo'p, nomeringiz bor-a? Xo'p, nechilik? 90lik. 90lik? 248. 248. 4428. 4428. Bizda obunachilar telefon qilsa sizga necha pul qilib berasiz oxiri? Bizning nomimizdan telefon qilsa. Kelishtirib beramiz. Shu bermaganingizni berasizmi naqd bo'lsa? Nasib ko'ramiz. Ha, qayerdasiz o'zi? Sho'rchidan. Variant imkoniyati bormi yo'qmi? Yo'q, naqdga. Faqat naqdga bo'lsa do'stlar, birjolmaydi. 102 bilan o'zi naqdga so'ragan ekan, bermagan ekan, lekin bizning nomimizdan telefon qilsanglar, xudo xolasa berib yuboraman deyapti. Kansani, pansani hammani isasi bor, abizlarigacha 80 litrlik temir metani bor. 100% kraskasi toza, 4ta balon yangiday ekan. Video registratorlari ham bor ekan. Mana Samara bo'lishga. Samara ya? Samarami? Samara mashin bor ekan. Yili nechchi buni? 87. 87 yil ekan. Xo'p. Metani bor ekan-a? Metani bor. Xo'p, 65 talik metani bor. Balonlarni ko'rishingiz mumkin. Kraskasi qanday buni? Chepa olganmi buni? Uncha-uncha bor. Uncha-uncha petnolari bor ekan. Strashni bo'lmagan-a? Yo'q, yo'q. Strashni bo'lmagan deyapti. 87 yil ekan bo'lsa, pravega qanday bilsak bo'ladi? A? Mana salonlarni o'zingizlarni ko'rsanglar bo'ladi. Olganda kapratni qolasiz bo'lsa, pravegini bilmasa ekan, bilib bo'lmasa ekan, ya'ni metani bor. Buni ishlaylik 85 mi? 65 talik temir metani bor ekan do'stlar. Pul qancha buni? 23 million deyapmiz. 23 million. Bozor savdo qildimi? 16.5. 16.5 million bozor savdo qilgan ekan, 13.5 million aytilishi ekan.
Nömrə zəttin əkən? Yox. Bunlarla döyüşdürdüm. Bunlarla döyüşdürdüm. 94-lü 981 981 95-15 95-15 16 milyon savdası bugün dostlar 87-ci ilə gən 65 dərək temir meytanı var Kraskası ütbeti də bar əkən Sıraşlı mumma gən əkən balonlar orta xalatda Prabəyəkini 100% bilməs əkən Telefon qılasıq o da olsa gəbliş əsə Azamdan varsa soru gənlər üçün Cülümdənim azamdan Qobu sizdən məkən? Narxın çəkəm bunu? Salam aleyküm, zorunuzda 20 litçi? 20 litçi. Narkçı? Narkçı. Dostlar 2019-ci ildə işləb çıxanlı gəlir ki, Kobut var əkən, apaq rənglə. Bir 120 min əyitli şey əkən, metanlar var əkən. Kansaniyə işləb turub da, abezdir. Onlar abrosotkaları var əkən, aldı da, özgən əkən, çıralı qılıb. Yəni, balonlar əkən, yaxşı, onlar da sötkü turub da. Pravili, qança bunu? Ha? Pravili. 157 min yurgan ekan elektron istiklab adamlik poliklari bor mana. Kasena ishlaydi 100% ha, yaxta bo'lib turibdi. Maytfonichi? Bilmas ishlaydi. 20 ming qo'ydi. Xo'p. Bir qancha so'ra bozor? Nechta so'radingiz? 118. Nechta so'radingiz? Tushiring. 116. 116 bermadingiz. Kraskasi qanday o'zi? 10 kadrda 15. 15 bor. Metani bormi? Nechtalik? 90 talik metani bor ekan, bitta kirlosda fitnosi bor ekan. Shuni 10 minglarga telefon qilsanglar, qancha bo'lsa beramiz oxir ekan, eng oxirgi narx. 20 dan birinchi o'tib beramiz. 20 dan birinchi narsa bo'lsa, o'tib berar ekan. Sizlar ham bor ekan, bo'lsa bemalol telefon qilinglar, hozir kelishib gaplashib olasiz. Nima bo'ldi o'tgan qonli? Dostlar, mana o'tgan safar qo'yib, laysida jentir qilingan 18 mart do'stlar, abiyon metallari bor. Kraskasi qanday edi buni? Kraska bitta kalinkasi. Bitta kalinkasi, pitnochasi bor ekan do'stlar. Mana balonlarni o'tkazib yuboraman, ko'rsatdim, yaxshi bo'lib turibdi. Endilar sotilar ekan, xudo xolasa. Anolari bor, tanirovka ruxsatlari bor-da? Bor, bor, ha. Elektron stikli podyomnik poliklari bor do'stlar. 274 ming. Avtomat korobka do'stlar, barlari bor, salonlari ham yaxshi holatda. Mana to'q o'rgan ekan mana do'stlar, ko'rishingiz mumkin. Mana zakonda turibdi lenga. Jentralarga dokumentlari ham bor edi, ha? Qonuniy dokument. Yuklari bor. Do'stlar, avtomat korobka ham bo'ladi, qo'lli. Full variantida. Nomeringizni aytib o'ring. 93lik 221 821 98 98. Buni qancha so'ra bo'ldi? 16 million deyapti, 88 million so'radi o'tgan bozor. O'tgan bozordan ko'tarildimi shuni? Yo'q, hali bu bozor bo'lmadi. Unda yana bo'lmadi, klin qilmadi, ha? Yo'q, savdo bo'ladi. Ha, bu bozor. Bozor unday bo'la savdo bo'lmagan ekan. 90 milliondan ziyodroq aytilyapti do'stlar. Telefon qilinglar, bemalol gaplashib, podpiska qilasiz, kelsa. Kelishtirib berasiz, ha? Kelishtiramiz. Bo'ldi. Akalar telefon qilinglar, xudo xolasa. Gaplashasiz, mayli aka. Qiz bilan amzor qilinglar, biz safar ham qilyapmiz. Endi boshimiz yo'q bo'lgandan keyin nima qilamiz? Kobalt kimdan ekan aka, sizdanmi? Yili nechchi buni? Haftalik 24, ha? Bo'lsa mana yangi kobalt so'raganlar uchun hafta bo'lib chiqqan ekan. Qora, qora to'g'rimi rangi? Qora ekan rangi bo'lsa. Xo'p, abizi bor. Nechinchi pozitsiyasi bu? Avtomat pulni pul ekan-da. Xo'p, benzindan o'zingizlar ham bilasiz, hafta bo'lib chiqqan ekan. Balonlar yangi. Pulni pul so'raganlar uchun. 585 km gana yurgan ekan. Avtomat korobka. Maytfonlari ham bor ekan. Bu narx qancha aytiladi, bilasizmi? 160. Hozir ham so'radim yo'qmi? 54 qildi. 154 qildi bermanglar. 160 ni aytilish, ha? Nomingiz bor-a? Nomingiz aytdi? 95. 95-li 545. 545 00 71 ha? 75. Bo'lsa 160 bilan aytilishi ekan, 24 pulning full varianti qora. Xo'p, ko'pib so'raganlar uchun 160 bilan aytilishi ekan, 154 million bozor savdo qilgan ekan, o'shandan ko'tarilib so'rasanglar, xudo xolasa berib yuboradi bo'lsa. 0 provikda. Qayerdan suvdi? Eksa kimdan ekan, e? Sizmi? Salom aleykum. Yili nechchi buni? 2010.
bo'lsa 2013 yil ekan, Nexia 2 bor ekan mana. Ko'rishlar mumkin, oppoq rangda. 189 nomerda 1.6 motor. Beskan sener ekan, metallari ham bor ekan mana, ko'rishlar mumkin. Kraskasi qanday buni o'zi? Mayda chudasi bor. Petnolari bor, ha? Strashni bo'lmaganmi? Yo'q. Strashni bo'lmagan, mayda chuda petnolari bor ekan. Mana balandroq nomer. Nima deydi? Nexia 2 nomer deganlar Ha? Olamiz aka. Tiklapadiyomda rushnay poliklari bor. Yurgani qancha edi buni? Barlari yo'q ekan. Magnitofonlari ham bor ekan do'stlar. Salonlar akkuratni qilib qo'ygan ekan. Chotki. Yurgani pravegi qancha tog'a? Yurgani 266. 266 ming yurgan ekan do'stlar. Yana aytsalar qaydasi. Balonlari zapaskalari bor ekan. Mana. Yeni baloni bor ekan. Buni narx qancha aytyapti? Bordi. 62 deyapsiz, kelishtirib beramiz. Bozor savdo qildimi? Bozor ham 52 qildi bozor. 52. Nomer bor-a? Bor. Ayting. 90lik. 90lik. 523 50 00. Pravega qancha edi? 266. 266 ni yurgan ekan, 2013 yilda ishlab chiqarilgan, petnolari bor ekan do'stlar, 1.6 motor, beskan sener ekan. Metallari bor ekan, salonlari akkuratni holatda, bemalol telefon qilsanglar, 4 ta balon yangi degan. Qancha bo'lsa oxir qilib beramiz. Oxirga kelishamiz telefon qilsa. Ya aytsangiz, senga qarab telefon qiladi. Oxir. Necha bitadi? 55 mi? Siz bermaganingizga berasizmi naqd bo'lsa? Yo, 55 bitadi. 52 so'ragan ekan do'stlar, 55 bo'lsa bitadi, yana ham gaplashasiz naqd bo'lsa. Buni yili nechchi? 15. 15-chi yil ekan mana. 15-chi yilda ishlab chiqarilgan. A? 0 mi pravega? A? 0 mi? 19000. Xo'p do'stlar, yangi Nexia, mana maslni Nexia so'raganlar uchun mana Nexia 2. Xo'p, konditsioneri bor, 1.6 motor, benzinda ekan, ha? Benzinda ekan. 19000 gina pravega yurgan ekan, o'zingizlar ham bilasizlar. Yangi. Xo'p, mana balonlari ham yangiday turibdi. Mana sizlarga yangiday Nexia kerakmi-da? Elektron stiklopanyomnik, foliklari bor do'stlar. Magnitofonlar ishlaydi endi. Chotkilarga. Minaman deganlar uchun. Legenda nesikki. Qolamadim, ko'rishim kerak. Chotki. Buni narxi qancha aka? Narxi 92 so'ragan, ha? Buni nomer bormi buni ham? Yo'q, 90lik 523 50. 90lik 523 50 00, ha? 92 so'rab bermanglar, to'g'rimi? So'rab berman. 92 million so'm naqd bo'lgan ekan do'stlar, berilmagan. Men ham telefon qilasizlar, gaplashib, baraka. Qayerdansizlar o'zingiz? Binoda shu yerda masjid oldi. Kelishtiriladimi naqd bo'lsa? Kelishtirib beramiz. Lekin 92 dan chiqish kerak. U qancha hozir bo'lsa ham, ha? Bu bizga hozir borki 100 dan ziyodga turibdi. Tushib turibdi. Ha? Bozor tushib ketdi, ha? Bozor tushgani uchun noylarga naqd qilyapmiz-da. Do'stlar, haqiqat bozorda mana shunday mashinalar bundan 2 oyog'i qancha edi? 2 oylar oldim. 1 oylar qoldim, tushdi. 110 ga bermoqdik. Okay. Yo'q, ha. Tushunasizmi? Mana do'stlar, haqiqat tushmadi deydi, eski video deydi. Tushdimi yo'qmi aka narxi? Tushdi, mashinalar. Tushib ketdi, ha? Like bosdinglaringiz aka shu joyda, bitta. Like bosdinglaring. Like bosdinglaringiz bor deysiz bo'ldi. Shuncha bor. Oldim. Ha, uni oldim. Do'stlar, shu aytganimda narxlar tushgan, ancha-muncha tushib ketgan, bizda so'mda aytiladi, dollarda aytiladi, xuddi odamlardan olsa mini narsa arzonda tuyuladi do'stlar, lekin mana narxlar ancha-muncha tushib ketgan. Rezum bilanga berilmagan, hozir 92 million so'm so'ragan, berilmagan, lekin hozirroq chiqsanglar, xudo xohlasa berib yuboraman. 19 ming pravega yurgan, 15-chi yildagi Nexia 2. Действительно, 100% toza kraskasi. Mirzalol nima deydi? Qaysi? Mirzalol nima deydi aka? Qo'l sizmi? Ona sen alsak bula mı? Abla korsak bula mı? Siz kime ediniz? Mırca alın mıydı? Ya. YouTube'da görmem ben. Dostlar, standın renginde Matiz Boregen. Suda olası Abdo'nun koramıza. Kreski asık ne bunu oldu? Kreski petnoları Boregen. Sıraşın bu magen mi? Aldı kaputunu aç verelim peki. Petnoları Boregen, sıraşın bu magen egen dostlar. Kanserleri de işliyordum. Bu tane bor. Kanserleri işliyordum. Metanları Boregen bana korsunlar. Xo'p, motori da chi? Motor umuman gram bo'yini. Bo'yimaydi, ha? Kanserli turuvlar, saqat bo'yicha ko'p qiyinchilik qolib qo'yilgan sizga.
Do'stlar, действительно ходовой, мотор, патор, hamma joyga garantiya deb. Konteynerlar ham ishlaydi, 65 ta temir metani bor ekan. Petnolari bor ekan, do'stlar, strashni bo'lmagan ekan. Baloni mana yangiday bo'lib turibdi. Mijgar ishlaydimi? Mijgar 905 mijgar bor. 905 mijgar ishlaydi-da? Ishlaydi ekan, do'stlar. Elektronni stiklopodyomnik poliklari bor. Probegi qancha buni o'zi? 270 ming ekan, do'stlar, mana ko'rishlar mumkin, 270 ming. Barlari bor. Xo'p, maytum bilan ishlaydi-da? Deyilgan dostlar, mana salonlari ham yomon emas, cho'tkich turibdi. Qaralgan ekan-da dostlar. Pul yurgan bilan qaramay bo'lsa, 100 mingga bormi? Ado bo'lib ketar. To'g'risini aytadigan bo'lsa, dostlar. Matizimizni ko'rinishi. Narman turibdi. Ana o'qmagan, passiv qolmagan. Narx qancha uning aka? Narx 46 million aytilyapti. So'rashchi bozor. Bozor 39.5. Bermanglarmiz, ha? Nomeringizni ayting. 90 012 0402 0402 bizi kanalga bir narga aytin, shtobizdan olib ketsin. Qancha pul berasiz? 40 ozgina qo'ysin, berib yuboraman. 40 ozgina berib yuboraman. Qo'l tashab qo'ying. Bo'ladimi? Nomingizdan kelsa berib yuboraman. Bizning nomimizdan kelsanglar, xudo xolasa 40 million bo'lsa, baraka qo'yardik. Yana ham gaplashasiz, naqul bo'lsa yana ham berib yuborishga yerib ketish mumkin agam. To'g'rimi? Qayerdansiz o'zi? Uzunlikdan Toshkentdan boshlasak. Ha. Kelishilmaganman narx. Ko'plar kelishilgan deydiz-da narxini. Kelishilmaganman. Kelishganmiz yo'q bizlar, ha? Kelishilmagan do'stlar. Bitta kommentariyada ko'p. Birdan kelib qoldim, ha, to'g'rimi? Mana do'stlar. Telefon qilinglar, xudo xolasa gaplashib, baraka qorasiz. Shu bilan bitta video qo'yaraylik, do'stlar. Ko'p kimdan ekan, e? Men. Assalomu alaykum. Hozirmisiz? Malibi sizdan bilan? Ha, mendan. Sotib yubordingizmi? Sotdim men. Qanchaga sotdingiz? Rohanimga berdim mana shu sizga. Oxiri? Bir ranta telefon qilaman. Nimaga telefon qilmaysiz? Bir ranta ham qayoq qilaman. Men qachon qism hamma sotiladi tashqaridanlar. Buni yili nechchi bu? 14. Xo'p do'stlar, stolning rangda 14 yilda ishlab chiqarilgan Cobalt so'raganlar uchun bobomizdan maxsus Cobalt bor ekan. Metallar bor, mana ko'rishingiz mumkin, ABS ham bor mana. Konteynerlar ishlaydimi? Qaysikanlar? Bo'lmaydi. Kraskasi qanday? Kraska yo'q. 100% sozlangan kraskalar ham do'stlar. Zo'r. Konteyner ishlaydi, hamma joyi zo'rda mana. Maqnolari ham yaxshi, xudoga shukr. Elektronni stiklopodyomnik poliklari bor ekan. 133 ming probeg yurgan ekan do'stlar mana. Barlari bor, mana ko'rishingiz mumkin. Mikrofonlari bor ekan. Salonlar ham cho'tkich turibdi. Buni narxi qancha aytilyapti, bobo? Narx 110 deyapti. 110 deyapti. Qozog'istonda qildimi? Ha, Qozog'istonda 102 qildi. 102? Ha. Nomeringizni ayting. 97lik. 97lik? Ha, 552. 552. 2107. 2107. Unaqalar qancha narx bo'lsa berasiz, bo'lib chiroyli aytdim, qani sotib ketar. 103 bo'lsa berib yuboraman. 3 bo'lsa berib berasiz, ha? 133 ming yurgan, 100% kraskasi toza, konteyner, metan, ABS, hamma narsasi bor ekan, 4 ta baloni yangiday ekan do'stlar. Mashinalar ishlaydi ekan, salonlari yaxshi holatda ekan. Telefon qilinglar shubomga. Sotib olsin, 103 bo'lsa berib yuboraman, 102 millionga bermagan ekan. 14 ekan yili. Pul zarur ekan. Sotib yubordim dedingiz-ku? 2000 ming. Xo'p do'stlar, 2011 yilda ishlab chiqarilgan Nexus 2 bor ekan, 5 kansener, 1.6 motor, benzin anolari bor ekan, metanlari. Traska qanday bunda o'zi? Traska yo'q. Traskasi yo'q ekan. Tozami 100%? Toza. 100% toza bo'lmagan, mana yangi qo'yib olgan ekan. Probegichi? 185. Elektronni stiklopodyomnik poliklari bor do'stlar. 185 ming yurgan ekan probegi do'stlar. Barlari bor ekan, mikrofonlari ishlaydi ekan do'stlar, mana ko'rishingiz mumkin. Salonlari ham yaxshi, o'rnimiz. Mana do'stlar orqalari. Metan nechalik? Metan. Metan 90 talik. 90 talik, temir metani bor ekan. Chirgan joylari yo'q-a? Chirgan joylari yo'q. Motor, patrul hamma joyga garantiyami? Garantiya. Narx qancha aytilyapti? 70 million aytilyapti. 2011. 2011 yil 70 million aytilayotgan ekan. 100% kraskasi toza ekan. 1.6 motor, 5 kansener, 90 talik temir metani bor ekan, 4 ta baloni yangiday bo'lsa, probeg qancha edi? 185. 185 ming yurgan ekan. Nomeringizni ayting. 77lik. 016. 6033. Buni bozor qancha sotib qildi? 62 ga. 62 million berilmadi. Biz kanalda so'rasa qancha pul berasiz? Naqaytin qarmi chotkina?
آخر نان خنچه بسه بیرست کنال دن سورس 14 بسه بیرم اوندان امت اسمه؟ 1 ملیان؟ کسیل کورس خلطه شو خویم؟ بسه اینه یه 1 ملیان اوت بیرست کنال دن تلیمون قلیل خدا آلاسه تازه نیکسی سورا گلن رسیم هنه نیکسی همیز کورنش آمان همه چوب پیده بودر لایک باسم اگم بسه لایک باس خویلی دوسته قلدن که اینچه شرایل قبع بزار قبیردن ده ویلی من دوسته بار چخلیک دیقانلار خوگن اگن کپراب qolsatlarim bor endi yo'q desam yolg'on bo'lar. Chiqardi nima uchun video qilmayapsan deganlar uchun chiqardi video qilmayotgan narx qimmatda do'stlar ozgina qimmat deyapti. Narx sal tushib o'ziga kelib olgandan keyin xolos chiqarmayman abzorni qilishni boshlaymiz. Hammaga rahmat. Endi sotilganga qaytganlarni abzor qilamiz.